amerika ideallari osmonlarga o'rlagan lekin pastda yer yuzida bu ideallarni bugun himoya qilib bo'ladimi o'zi aksar xalqi kelgindilardan iborat bu davlat endi ba'zilarga ko'ra yangi kelayotgan boshqalarga qarshi chiqmoqda muhojirlar mavzusi amerika saylovlarida bosh masalaga aylanganbu tramp amerikasining g'oyaviy ramzi kavboylar va keng musaffo osmon amerikaning ajralmas ramzlaridan biri arizonadagi bil macdonald chorva xo'jaligi meksika chegarasidan atigi bir necha kilometr uzoqda noqonuniy muhojirlik va bangivor moddalar kontrabandasi bu yerda ulkan muammo shunga qaramay mana bu respublikachi uchun chegara devorini qurishga sarflangan <laughs> milliardlab dollar pul shamolga sovurilgan odamlar siz devor qurasiz muammoni hal qildingiz deb o'ylashadi ularda allaqachon bu devorni kesib o'tuvchi arra bor siz buni texnologiya yordamida juda yaxshi uddalashingiz mumkin u va'da berdi va buni qat'iy bajarmoqchi agar va'dasida tursa qayta saylanadi deb o'ylaydi bu uning hamma narsani qilishining yagona sababi biroq xavfsiz chegaralar bu zarurat biz meksika tarafidan kelayotgan giyohvand moddalar kontrabandachilari o'tadigan joylarning xavfsizligini tekshirayotganlarni ko'rdik bular shu yo'l bilan borishdi tim fuli ham ularni tez tez kuzatib turadi va xaltalarda giyohvand moddalar tashiyotgan odamlarni video tasvirga oladi u arizona janubidagi o'z qarorgohidan turib chegarani qo'riqlayotgan qurolli ko'ngillilarning guruhiga rahbarlik qiladi devor amerikani yana buyuk qilyaptimi bu xavfsizroq qiladi suhbatdoshimiz donald tramp ilgari surgan amerika vatanparvarligi tarafdori u arizonaga kelish uchun san fransiskodagi hayotidan voz kechgan nimaga aralashyapsiz qanday vaziyat sizni g'azablantiradi men hukumat yoki ommaviy axborot vositalari sodir bo'layotgan voqealar haqida haqiqatni aytishiga ishonmadim Um, bu yerda olmali qayla bor ammo aslidachi chegarada yana bir ko'ngillilar guruhi bor ular yaxshiroq hayot izlab yoki o'z yurtidagi tazyiqlardan qochib kelayotgan muhojirlar uchun chegara yaqinida suv va oziq ovqat zaxiralari qoldirishadi joriy yil bu hududda 181 kishining jasadi qoldiqlari topilgan siz yoshlarni keksalarni ko'rasiz hammani ko'rasiz ularning oilalarini ko'rasiz oilalar chorasizlarcha bizga o'z yaqinlarini izlab murojaat qilishadi bu tasavvur qilib bo'lmas og'riq va iztirobdir donald tramp devori hamma uchun nimanidir anglatadi u hozirgi ayrim qadriyatlar akslangan ko'zgu hamdir kelayotgan saylovda esa millionlab amerikaliklar beradigan ovoz ularning o'zlari haqidagi o'z tasavvurlari اینی کاث هم بولده.